Assalomu alaykum ustoz. Va alaykum assalom. Oilamiz bilan endi yo'lda ketyapmiz, masjidga kelib qoldik. Asr namozi ayolimiz o'qimasa gunohkor bo'lmaydimi? Bu birinchi savol. Ikkinchi savol. Azon aytilgandan keyin imomni tikka turib kutib tursa bo'ladimi? Rahmat. Ha, birinchisi albatta endi ayollarga ham namoz farzmi? Agar uzrda holatda bo'lmasalar namozlarni o'qish kerak. Farz, farz, tamom erkakmi, ayolmi balog'atga yetgandan keyin hammaga namoz farz. Bu ayol kishi ekan, namoz o'qimaydi. Masjidda namoz o'qiydigan joy yo'q-ku deyilmaydi. Siz ermisiz, mas'ulsiz. Ayolingizga namoz o'qishga sharoit qilib berishingiz kerak. Agar masjidda to'xtashni imkoniyati yo'q, masjid yo'q, yo'lda ketyapsiz, katta trassada ketyapsiz masalan. Mashinangizni to'xtating. Unda panalar qiling, o'zingiz turing, panangizni namoz o'qisinlar. Himoya qilib turing. Tahoratiga sharoit yaratib bering. Juda bo'lmasa, men o'zimda bo'lgan masalan shunaqa narsa, bemalol bitta xonadonga kirib bomdodga yaqin tong otar payti xonadon taqillatib iltimos namoz o'qisa himoyalansa xursand bo'lib joy bo'shatib beradi xonadon egalari. Ye, keling, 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 xursand bo'ladi. Issiq suv qilib beradi tahoratingizga. Mana bu yerda namoz o'qib qoling deb joy ham ko'rsatib beradi. Faqat o'zimiz istihora qilamizda, ko'pincha uyalamiz. Hozir uyg'otsam nima deb o'ylaydi? Yo'q. Xursand bo'lib ketadi inshaalloh. Xo'p, aytaylik bitta hamtasi kimsan o'zi, nimaga kelding, yarim kechada nimaga taqillatasan deyapti. Sinov nima bo'pti? İkincisini taqillating. Nimasiga savob olish osonmikan? Shunaqa sinovlar bilan bo'ladi, kerak bo'lsa bitta hamtasi boshingizga uradi ham. Namoz uchun kalta yesangiz, bu ham katta bir jihod bo'ladi. Yeysizda kerak bo'lgandan keyin jahannamda haligi gurzi yemaslik uchun bu dunyoda yesangiz yeysizda. Sharoit qilib bering ayolingizga. Harakat qiling, namoz uchun jon fido qilib yuborsangiz arziydi. Namoz uchun o'lib ketmaysizmi? Arziydi. Arziydi. O'qish kerak namozni tamom.